saat kaldı. Hadi yarım saat bırakın. Yana 10 minut kaldı. Nimandan biri ketmoqchimadlaringiz? Shu varani ham sanabsanlar. Azizlar, afandining qizlari o'z gid konkursiga start berdi. Mana obunachilarim albatta yutib olish kerak. Agar siz qimmatbaho mebel yutib olishni xohlasangiz, yoki xolodilnik, stiralka va lifetime'da bitta texnika yutib olsangiz, albatta man obuna bo'lgan homiylarga obuna bo'ling va aktiv o'tiring. Mana shu post ostida o'zingiz xohlagancha dugonalaringizni, do'stlaringizni, qarindoshlaringizni, dushmanlaringizni, xullas hammani atmetka qiling. Tugadimi? Ha?